namozni amallarini har birida qalb hozirligini mukammal qilish harakatidan bo'lish kerak. Tahorat qilyapsizmi? Tamom. Tahorat nima? Allohning qabuliga kirishga tayyorgarlik ko'rish. Hozir sizni kelishgan, va'dalashgan vaqtingiz bor. Soat 1 da bo'ladi, peshin degan namozda bo'ladi. Allohning qabuliga kirasiz, munojat qilasiz. Dardingizni to'kib samoqchisiz. Shunga tayyorgarlik ko'ring. O'zingizni poklang. Demak, tahorat qilayotgan odam ibodat qilyapti. Tahoratni qalbini hozir qilib, juda chiroyli qilib qilsin. Kelib qiblaga qarab turdi. Qiblaga yuzini burdi. Bu uni sirti. Endi ichichi, ichi dunyodagi hamma narsalarni tark qilib, yolg'iz Allohni o'ziga burilishi kerak. Boshqa hech narsa qolmasin. Tanasi, jismi, jasadi qiblaga to'g'rilanib turibdi. Qalbi qiblani egasiga to'g'rilanib tursin. Alloh taoloni o'ziga to'g'rilanib tursin. Niyatni qildi. Ixlos bilan qilsin. Allohu akbar deb quloq qoqdi. Allohu akbar, Alloh buyukdir hamma narsadan. Ana shu gapiga dili tasdiq qilmasa yolg'onchi u. Tili bilan aytgan narsani dili ham tasdiq qilib, ha. Ha, haqiqatan Alloh hammadan buyuk, undan buyuk zot yo'q degan narsa dilida tursin. Qiroatni boshladi. Qiroatdagi har bir so'z Allohga munojatligini unutmasin. Mashhur hadis bor. Bandam namoz o'qib alhamdulillah o'qisa, ha? Alhamdulillahi robbil alamin desa, Robbi nima deydi? Alloh bandam menga hamd aytdi deydi va hokazo. Banda bilan Allohning orasidagi suhbat. Mana bularni har birini qiroatni, tasbihni, takbirni hammasini ma'nosini shukr his etsin. Shuni demak anglab mohiyatini qalbiga joy qilsin. Rukuga bordi. Ruku degani nima degani? Bizda bir kattaroq odamni ko'rib, qo'limizni ko'ksimizga qo'yib, boshimizni egsak, palonchiga ta'zim qildi deydi. Ta'zim degani ulug'lash degani. Demak, ruku tavozuni belgisi. Kimga? Robbul olaminga tavozu qilib egilyapti bandasi. Sajdaga bordi. Sajda bandani o'zini eng xor tutgan nuqtasidir. Kimni oldida? Robbisini oldida. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytadilar, bandani Robbisiga eng yaqin bo'lgan holati sajdada turgan holatidir. Banda xursand bo'lsin, Allohga eng yaqin bo'lgan nuqtaga erishdi. Ana endi so'raydiganini so'ravasin, xorlik zorida va Robbisiga yaqin bo'lgan holida. Mana bu narsalar hammasi demak bizning qalbimizdan o'tishi kerak. Butun vujudimizdan o'tishi kerak, ruhimizdan o'tishi kerak. Azon aytilyapti. Azon nima? Chaqiriq. Azonni eshitgan banda dedilar mashoyixlar, qiyomatni chaqirig'ini esga olsin. Qiyomat chaqirganda hamma har tarafdan mahsharga qarab gurullab keladi. Azon chaqirganda hamma bandalar gurullab masjidga yig'iladi. O'sha mahsargohga nimaga borardi? Hisob kitob bergani borardi. Najot bo'lib qolarmikin degan umid bilan borardi. Masjidga ham xuddi shunday. U namoz bilan bu namozni orasidagi gunohlarini yuvish uchun keladi. Namoz o'qiyman deb satr avrat bo'lib avratini to'sdi. Nimaga? Odamlarning ko'zi tushmasin dedi. Uyat joyim bekitay dedi. Lekin bu kifoya qilmaydi. Banda avratini to'sish bilan birga Allohdan ichki ayblarini to'ssin. Xuddi avratni to'sganidek ichidagi bor marazni, ruhiy xastaliklarni bekitsin. U zikr bilan bo'ladi. U Allohni ulug'lash bilan bo'ladi. U shukr bilan bo'ladi, ibodat bilan bo'ladi. Ana shularni hammasini banda joyiga qo'ysin. Ana shu paytda namoz haqiqiy namoz bo'ladi. Ana shu paytda namoz o'zidan ko'zlangan
maqsadlarini beradi.